Endi masjid qurilishi haqida payg'ambarimizdan aytilgan bashoratlar. Qala nabiy sallallohu alayhi vasallam man bana masjidan lillahi kamafhasil khatatin awasghara bana Allahu lahu baytan fil jannati. Diqqat. Endi hammamizdan masjid qurishlikka imkoniyatimiz yo'q, lekin eshitib turinglar. Kim Alloh uchun masjid qursa, kaklikda inichalik yoki undan ham kichkinaroq, Alloh u kishiga jannatda bir uy bino qiladi. Kaklikda inichalik yoki undan kichkiroq. Ammo ko'pchilik yig'ib qilingan, qurilgan masjid, ko'pchilik pul qo'shgan. Endi shu masjidni qurilishiga pul qo'shganlarni haqqini bo'lib chiqsangiz, o'sha kaklikda inichalik joyga yetgan pul. Lekin mana shu kishiga ham Alloh taolo jannatda bino qurishiga va'da qilinyapti.